Assalomu alaykum, obunachilar. Hammani shu kirib kelayotgan yangi yil bayram bilan tabriklaymiz. Hammani uyida yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Rahmat. Xudo xohlasa, Qoraqalpog'iston Respublikasining yerindansiz. Amudaryo. Amudaryoga bir okrugga ikki okrug prinsipimizni tentli varianti, xudo xohlasa, chiroyli qilib, фаркоп i, elektromontajlari bilan установка qilib berdik. Bu ham ma'qul bo'ldimi? Rahmat. Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Фаркоп i, elektromontajlar bilan bu 10,5 million sotilib turgan narsa 10 300 000 so'm, 1 tonna 600lik qalin замок lar bilan установка qilib berdik. Rahmat. Asa, bu ham ma'qul bo'ldimi? Asa, tabriklaymiz. Rahmat. Yaxshi kuningizni ishlating. Asa, bir Bayramimizni yaxshi kutib oling. Xudoydan Sizlar ham. Million donasini yozavering. Sog' bo'ling. Asa, bir duo bering, bir yangi yilda, xudo xohlasa, bir fotiha bering. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Bayramni yorliq, sizlardan yorliq olay. Sog' yurgaysizlar, salomat yurgaysizlar. Shunday bayramlarni ko'pini kutib oling. Oilangizga tinchlik, odamlarni ko'pini, texnikalarni yangilarini yozavering. Asa, siz ham yaxshi kuningizda to'ylar ishlating. Rahmat. Tayindan shamol o'tdi. Ina shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Yaxshi. Ina tentli variantimizni, xudo xohlasa, chiroyli qilib Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo berdik. Ina 15lik Lasetti balonlar bilan, ina traktor prisollari, ina chiroyli qilib установка etib, 1 tonna 600lik замок lar bilan, zanjiri, заводской фаркоп i, chiroyli qilib berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Hammani shu kelayotgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Заказ bersangiz, заказ bilan ham ishlab beramiz. Tayyor pritseplarimiz ham bor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.